hayotning bahori, zebosi qizlar, ko'ngillar nahori, laylosi qizlar, ota-onaning aziz dilbandi qizlarjon. Bugungi suhbatimiz millatni millat sifatida jahonga bo'y ko'rsatuvchi, avloddan avlodga o'tib tanitguvchi milliylik, milliy g'urur, milliy qadriyat, milliy urf-odatlar xususida. Mana shularni esa ona o'z farzandi qalbiga alla bilan jo qiladi. Ayol kim? Allohning sirli, sinoatli mo'jizasi. Tursunoy Sodiqova ta'rifi bilan man degan yigit yo'qdir bizdek yonib kuymagan, nozikkina zot qoshida tanda titroq tuymagan. Ha, ana shunday mehr muhabbat chashmasi bilan to'liq ayol vujudida bola asraydi. 72 tomirini kuydirib, 72 tomirini iydirib bola yasaydi. Mana shu bola qiz bola bo'lsa-chi, aytishlaricha qiz bolaning to'lg'og'i achchiq bo'ladi deydi. Mana shu achchiq to'lg'oq bilan dunyoga kelgan qiz bolani sevimli shoira Tursunoy Sodiqovaning Hazrati Ayol kitobida kamolga yetgan qiz mukammal san'at asari deyiladi. San'at kishini hayratga soladi, ruhiyatiga ta'sir etadi, his-hayajon uyg'otadi. Qayta ko'rgisi, qayta o'qigisi keladi. Agar qiz bola ham o'z husni jamoli bilan, qaddi qomati, kiyinishi, hayo ibosi bilan muzayyan etilgan bo'lsa-chi, hamma havas qiladi. Muhabbat unga bosh uradi. Butun dunyo armonlari ana shu kamolga yetgan qizda. Ota-onaning orzu, havaslari, niyatlari mana shu kamolga yetgan qizda. Qaynonalar kelin qilishga, yigitlar esa nasl zotini tozalash, taqdirini bog'lash uchun qizlarga xaridor bo'ladilar. Odatda qizlarni gulga mingazadilar. Gul o'zining nafisligi, xushbo'yligi, muattarligi bilan yoqimli va go'zaldir. Alloh go'zaldir, go'zallikni yaxshi ko'radi deyiladi muborak hadislarda. Shunday ekan, qizlarjon, siz kamolat yoshingizda mana shu nafislikni, go'zallikni, muattarlikni asrang. Toza tan, toza libos sog'lomlikning garovi hisoblanadi. Nopoklik noxushlik keltiradi. Qizlarjon, yodingizda tuting. Toza, saramjon, sarishtali xonadonda qut baraka bo'ladi. Qiz bolalikning, ayollikning asosiy sharti jismoniy poklikdadir. Jismonan sog'lom ayoldan sog'lom, ruhan, ma'naviy pok farzandlar tug'iladi. Mana shu sog'lom, ma'naviy pok, ruhan sog'lom farzandlar esa kelajagimizning vorislari, jamiyatimizni taraqqiyotiga hissa qo'shuvchi, yuksaltiruvchi umidlarimiz hisoblanadi. Qizlarjon, har bir elatning o'z urfi odati, toshu tarozisi, orzu istaklari, ko'nikmalari bor. Mana shu o'ziga xoslikni milliylik deyiladi. Bu milliylikni, bu xoslikni esa avloddan avlodga asosan ayollar tashiydilar. Farzandlarining qalbiga, ruhiyatiga singdirib boradilar. Mana shu qalban his qilish tuyg'usi esa milliy qadriyat deyiladi. Razm solganmisizlar, jahon xalqlari? Eng katta minbarlarda, anjumanlarda, o'zlarining muborak to'ylarida o'z milliy tili, milliy kiyimi, milliy urf-odatlari, milliy madaniy meroslarini namoyish etadilar. Bu bilan o'zlarining nasl zotini, tarixini, madaniy meroslarini, milliyliklarini ko'z qiladilar. Mana shuni esa milliy g'urur deb ataladi. Qizlarjon,
Mana shu o'rinda men Saodat oynomasida o'qib ta'sirlangan bir misolni keltirmoqchiman. Xorijiy mehmon muxbir bilan savol-javob suhbatlashar ekan, muxbirga biz xorijiyliklar sharq ayollarini atlas ko'ylakda 40 kokilda tasavvur etar edik. Bugun esa ana shu holatni faqat teatr sahnasida artistlarda ko'rmoqdamiz deydi. Shundan so'ng mening yodimga bundan 5 asr avval yashab ijod etgan Hazrati Bobirning sochining savdosi tushdi boshima boshdan yana. Tira bo'ldi ro'zg'orim, ul qaro qochdim yana misralari yodimga tushdi. Nahotki shoir u shoh, alloma-yu olim, jahongashta sarkardaning bundan 5 asr avval bugungi kunimiz haqida bashorat bergan bo'lsa, ayollarning sochining savdosi dilidan misralarga ko'chgan bo'lsa, o'ylanib qolaman. O'sha 40 kokillar, qaro sochlar bugun o'tmishga, armonga aylanib qolmoqda. 40 kokillar qirqilib, qaro sochlar oq, qizil, sariq ranglarga bo'yalib, o'z husni tarofatini yo'qotayotgan bo'lsa, o'zbek qizlarimiz boshi Iroqi do'ppi ko'rmay o'tsa, nahotki umrida bir bora sochini maydalab yoki ikkita qilib orqaga tashlamagan qizlar o'zbek qiziman deya da'vo qilsa, shu o'rinda men O'shlik shoira Mohidilxon Xotiraxon qizini ushbu she'riy misralarini misol qilmoqchiman. Zamonamning go'zallari haddan oshsa, o'zbekona latofatin el yo'qotsa, hayosizlar qomatlarin ko'z etsa, kumush bibi ra'nolarni sog'inmadingmi? Ha, siz kumush bibini bugun Yevropa kiyimida tasavvur qilib ko'ring-a. Yo'q. Ko'zingiz, vujudingiz, qalbingiz aldamaydi. Siz tanlovda adashmaysiz. Chunki qalbingizda milliylik hissi bor. Qizlarjon, ana shu milliylikni, milliy urf-odatlarimizni, milliy tuyg'ularimizni yo'qotmaylik. Mana shu his tuyg'ularni kelgusi avlodlarga omon esonlikda ertaylik. İstaymanki milliy qadriyat, milliy urf-odatlarni avloddan avlodga omonlikda eltish, omonat dunyoda omonat bo'laylik. Men sizlarga tanangizga sog'lik, ruhiyatingizga taqvolik, fazilatingizga halimlik tilab, Hazrati Navoiyning el netib topgay meni kim, men o'zimni topmasam hikmati bilan, ya'ni biz o'zimizni, o'zligimizni topib yashashga harakat qilaylik. Salomat bo'linglar.